Hamma uxlashni yaxshi ko'radi. Uyqu bu dam olish, kuch yig'ish va tirik qolishimiz uchun juda ham zarur. Endi tasavvur qilingchi, birdaniga sizning butunlay uxlash qobiliyatingiz yo'qolib qolsa, na kunduzgi mizg'ish, na tungi uyqu va hech qanday dori yordam bermayapti. Keling, tushuntirib bering. Bu holat aynan Italiyada 1980-yillarda bir odamning boshidan o'tgan. Uning ismi Silvano. Dastlab u qisqa va notinch tunlarni sezdi. Oradan ko'p o'tmay butunlay uxlamay qoldi. Shifokorlar unga har xil dorilar berishdi, lekin umuman foyda bo'lmadi. Silvano vahma xurujlari, g'aroyib alahsirashlar, keskin ozib ketish bilan qiynaldi. 1 yil ichida u vafot etdi. Shifokorlar uni miyasini tekshirib, sabab aniq bo'ldi. Fatal familial insomnia deb ataladigan genetik prion kasallik. Silvano bu kasallikni oilasidan meros qilib olgan. Uning gendagi nuqson noto'g'ri shakllangan oqsilni hosil qilgan. Bu esa prionin. Lekin savol tug'iladi. Miyada oqsillar o'zi nimaga kerak? Oqsillar hayotning asosiy qurilish materiali. Ular asab hujayralarining ishlashiga, o'zini tiklashiga, xotira, harakat va uyqu kabi jarayonlarni boshqarishiga yordam beradi. Endi prion kasalligida esa oddiy oqsil noto'g'ri shaklga o'tadi. Eng xavflisi shundaki, bu noto'g'ri oqsil boshqalarga ham o'z shaklni majburlab yuqtiradi. Natijada miya noto'g'ri shakllangan oqsillar bilan to'lib ketadi. Endi qarang, Silvano holati prionlar uyquni boshqaradigan, ya'ni talamus qismini vayron qildi. Bu qism ishlamasa, tana tinchlana olmaydi, ong yemiriladi va oxir-oqibat o'limga olib keladi. Fatal familial insomnia dunyoda deyarli uchramaydigan kasallik. Atigi qariyb 40 ta oila bu genetik nuqsonni avloddan avlodga o'tkazib kelmoqda. Oddiy odamlar uchun hech qanday xavf yo'q. U yuqumli emas va odamdan odamga umuman o'tmaydi. Silvanoning hikoyasi dunyodagi eng oddiy ehtiyoj, uyquni o'g'irlaydigan kasallikni ko'rsatdi. Esingizda qolsin, tibbiyotda haqiqat fantastikadan hamma joy.